O'rtoq, mashinani sotmoqchiman. Senda ham tanish-bilishlar ko'p. Shu birortasiga tavsiya berib sotib yuboraylik. Bo'ldi, sotamiz. Necha pulga sotmoqchisan o'zi? 22 ming, 23 ming atrof bo'lsa. O'zi necha pulga oluvding? 32 ming. Shunda 10 ming zarariga sotmoqchimisan? Ha, endi nimasini aytasan? 1 yil mindim, haydadim, narxlar ham tushib ketdi. Xafa bo'lmay-yu do'stim. Shu menga o'xshab uy olganingda 10 ming foydaga chiqarding. Shu vaqtinchalik hissiyotlarga berilib 10 ming foydaga emas, zarariga kiryapsan. Nimasini aytasan o'rtoq? Shoshilib qaror qabul qilmizda. Endi bu safar qaror qabul qilishda 7 o'lchab 1 kes degandek o'ylab qaror qabul qilamiz. Lekin sen adashmay to'g'ri qaror qabul qilgan ekansan. Investitsiya uchun uy eng zo'r ekandek. Bugun hissiyot bilan qaror qilsangiz, ertaga pul yo'qotasiz. Shu sabab pulni ko'chmas mulkka tikish investitsiya uchun eng yaxshi yechimdir. Centra Group. Siz orzu qilasiz. Biz barpo qilamiz.